Bizning ahd paymonimiz shumidi? Shunga qasam ichganmidik? Qochib ketishga uyalmadingmi? Qur'onga qo'l bosib qasam ichgandik. Qochmadim usta. Sizni tashlab ketarmidim? Siz nafas olar ekansiz, men ham nafas olaman. Meni o'rnimga sen nafas olsang edi, Memati. Men o'lishim kerak edi. Hech bo'lmasa omonatimga xiyonat qilmasligingni yaxshi bilardim. Ko'zim ochiq ketmadi usta. Silviga ham achinmadingmi? Bu yerda achinish tuyg'usi yo'q usta. Yuraging urishdan to'xtaganda vijdoning ham o'ldimi, Memati? Qo'limdan nima ish kelardi usta? Insonning umri bitganda qo'lidan nima ish kelishi mumkin usta? Mayli, shunday bo'la qolsin, Memati. Shunday bo'lsin. Umringda bir bor menga xiyonat qilding. Meni tashlab ketding. Lekin sendan roziman. 1000 marta roziman. Roziman. Bundan keyin faqat sen uchun nafas olaman. Qasosingni, barchamizning qasosini olaman. Barchamizning. Albatta olaman.